Akalar qaranglar, bitta knopka yordamida 1 2 3 3 tezdingiz. Shu zamoyda ko'tardingiz. Zamoyda ko'tardingiz. Qarang. Ko'ryapsizmi? Operator ko'rinyaptimi? Ko'rib turganlaringdek yozda 45 gradusida bitta kanzilni kiyib olib, bitta knopkani yoqsalaring, muzday qilib berar ekan. Endi qaranglar, bu akamiz Yaponiyadan olgan ekanlar kurtkani $400 ga. Men sizlarga endi $400 ga shunaqa narsa ko'rsataman. Uyda o'tirsangiz ham issiq yoki qishda issiq, yozda muzday o'tirasiz. Qarang, duvolingizni, so'kilini urdingiz, xohlasangiz betondan ko'taring, xohlasangiz xomg'ishdan, xohlasangiz pishig'ishdan ko'taring, umuman muammosi yo'q. Shahar sharoitida yashaysizmi, qishloq sharoitida yashaysizmi, undan ham farqi yo'q. Arzimagan pul 60 ming, 65 ming so'm bilan uyingizni shunaqa holatga keltirib olasiz. Hozir men mana qanaqa issiqda muzday turgan bo'lsam, yozda muzday, qishda issiqqina bo'ladi. Undan tashqari, mabodo uyingizda sho'r, chirib ketdi, tushib ketdi degan muammolar bo'lsa, unga ham yechim topiladi. Ya'ni bitta o'q bilan ikkita quyonni urasiz. Bu qanaqa yechim? Siz o'sha aytib o'tganimdek, duvolingizni ko'targaningizdan keyin bizga telefon qiling, bizga emas, mana shu odamlarga telefon qiling. Ustasi ham, xomashyosi ham hamma yo'q o'zida. Shu rekani qoqadi, shu duvolingizdan tarqatib rekani qoqadi. Rekani qoqqandan keyin xolasangiz so'kilingizni, xolasangiz mana shunaqa qilib duvolingizni urib beradi akalar. Ko'rib turganlaringdek, bugun biz Andijon shahridagi Gold Euro fasadga kelganmiz. Batta ko'rib turganlaringdek 50 xil, 60 xil tashqi fasadingizga yangilik bor. Nimaga aynan issiq sovuqni boshladi? Hozirgi kunda bular uyda bazaltli qilib ham xuddi mana shu mahsulotlarni orqasiga bazalt qo'yib turib, utiblit qilib ham olib berishyapti ekan. Ya'ni ko'rib turganlaringdek, g'ishtni o'zini 5 xil, 6 xil, 10 xili bor. Xolasangiz 3D, xolasangiz mana shunaqa 4G. Ya'ni ko'rib turganlaringdek, xuddi g'isht qimirlayotganga o'xshaydi. Lekin bu oddiygina plitkaga. Buni ichida tabiiy tosh bo'ladi. Undan tashqari ko'rib turganlaringdek, xolasangiz kofe svet, xolasangiz молочный svet, xolasangiz purpurniy, xohlasangiz mana aytib o'tganimdek $400 ga mana shunaqa mahsulot olgandan ko'ra $400 ga tashqi fasadingizni bitkazib olsangiz bo'ladi. Undan tashqari qaranglar, mana uni ham xohlasangiz so'kilingizga ishlating, xohlasangiz devolingizni. Kollaboratsiya qanday beryapti, o'zidan kommentariyada yozib qoldiring. Endi ichkariga kirib biz sizlarga o'zi bu yerda nechta xil mahsulot bor, qanday qilib ishlasa bo'ladi, hamda bu mahsulotlarni o'rgatib qo'yasiz, ham to'liq ma'lumotni olamiz. Assalomu alaykum, Saidjon aka, charchamasdan aka, xormanglar. Birinchi bo'lib so'ray aka, rostdan ham bazalt bilan utiblit qilinyaptimi? Albatta, bizning mahsulotimizni montaj qilish jarayonida bazaltdan foydalansa bo'ladi, penoplastdan foydalansa bo'ladi, har qanday utupleniyadan foydalanib bizning mahsulotni qotirsa bo'ladi. Montajimiz demontaj deyiladi. Buni ustalar o'zi yaxshi biladi. Aka, agar rasmi, bu yerda birorta videosi bo'lsa qo'yib ketaman. Bor aka. Bor. Qilingan joylarni. Albatta. Endi aka, bu mahsulotlarimizni boshida aytdim. Sho'r, hali shira tushib ketdi, sho'r tushib ketdi degan narsalar bo'lmaydi. Albatta. To'g'rimi? Ustasi ham bor, mahsuloti ham bor. Xolasa mahsulotini xolasalar ustasi bilan ham xuddi shunaqa gaplashib berilaveradi. Mahsulotlarimiz Moshi hisoblanadi. Eronda 600 markali oq sementda tayyorlanadi. Rangini o'chmasligiga kafolat beramiz. Yuvib ishlatsa bo'ladi. Biz o'zi 20 yil kafolat beramiz. Bu Eronda 600 marka oq sementini hisobligiga bu toshni singari turgan sari qatib ketaveradigan mahsulot hisoblanadi aka. Shunaqa. Turgan sari ya'ni sifati oshadi. Albatta. Ya'ni qatib oshib bo'ladi. Aka, bu 4dami aka? 3D modelimiz. Hozir bu yer showroomda jami hisobda 500 xilga yaqin mahsulotlar tayyorlab ilib qo'yganmiz, xudo xolisa. Men adashibman, 100 xildan oshiq dedim. 500 xildan. Yo'q, 500 xildan oshiq shu yerda mahsulot bor. 500 xildan oshiq. Kelib ko'rib tanlasa bo'laveradi. Hozirgi kunda aka eng hadavoylardan tushuntirsangiz, to'liqroq ma'lumotni yo telefon orqali yo kelib showroomga. Albatta, batafsil nomerlarimiz telefon qiladigan bo'lsa, Telegramdan barchasini kataloglarini tashib beramiz, bitgan uylarni, rasmlarini. Shu qaysi biri yoqadigan bo'lsa, xuddi shu holatda, masalan, showroomda qanday turgan bo'lsa, devorda ham xuddi shunday turishligiga biz kafolat beramiz. Ya'ni garantiyasi bor. Kafolati bor. Qancha endi aka kafolat? Kafolati 20 yil. Bitta narsa ko'p joyda vitrinada boshqa, omborda boshqa bo'ladi. Bizda unday emas. Vitrinada qanday turgan bo'lsa, uyingiz devordan ham xuddi shunday qabul qilib olasiz. Agar boshqacha bo'ladigan bo'lsa, pulingizni qaytarib olib ketsangiz ham bo'laveradi. Oddiy misol aka, mana bu hozir 2 xil, 3 xil rangda aralashib kollaboratsiya qilingan. Duvolida ham o'zing zakaz qiladigan bo'lsang, xuddi shu holatda qabul qilib oladi. Xuddi shu holatda bo'ladi aka. Hozirgi kunda aka adashmasam bitta rekaga samolyot yordamida qatiriladi. Stiksiz bo'ladi. Ya'ni umuman stigi bilinmaydi. Yo'q, stiklari baribir bo'ladi. Bu yerda ajralib turadigan qismlar bo'ladi. Stik deganda katta narsa. Yo'q, men o'shani aytayman. Katta stigi bor. Bular endi aka aboyda ham bo'ladi hatto. Endi bundan bu darajasi mana shu minimalizm, ya'ni unaqa bilinmaydi. Qarang, hozirgi kunda
Mahsulotni o'zini sotib olishsa nechi pul? Agar ustasi bilan hamma yo'g'i bilan kelishsin, patkuluvchi bitkizib ketsa desa nechi pul? Mahsulotlarning 1 kvadrati 65 mingdan 120 ming so'mgacha. Patkuluvchi xizmatimiz 210 ming so'mdan 1 kvadrat. So'kiliyu fasad. Ha, 210 ming so'm. So'kiliyu fasadi hamma yo'g'i ichida. Albatta. Aha, ya'ni uning ichida mahsuloti kiradi, reykasi kiradi, samarasi hamma uyda egasidan tok bilan, obed bilan ta'minlab bersa bo'ladi. Albatta. Qolgan hamma yo'g'i ustani bu akalarimiz o'zidan bo'ladi. Bu adashmasam so'kiluvchini aka. So'kilni variantlarimiz, fasadni variantlarimiz. Turi bor, keyin xohlagan rangini ham xudo xohlasa chiqarib bera olamiz. Chiqarib beradi. Hozir ko'pincha batta g'ish ekan. Ha aka, ko'pincha g'ish. Baribir aka g'ish qanaqadir remontda bagatiylar ko'rsatadi uyda. Oddiylik baribir skromiylik hech qachon mo'zdan qolmaydigan narsa bo'ladi. Keyin bitta narsa Gold Evra fasad bu modellarni hammasini o'zi ishlab chiqaradi. Yangiliklarni hammasini o'zi chiqaradi. Qoliplari ham sotuvda mavjud. Kimda kim mana shunday plitalarni ishlab chiqarishlikka qiziqsa, qoliplarimiz ham sotuvda bor. Shogirdlikka bemalol kelsa bo'ladi. Shogird ham bor, qolip ham. Butun O'zbekiston bo'ylab hozirda shogirdlarimiz ishlarni olib borishyapti. Zo'r rezultatga chiqqanlari bor. Hozirgi kunda bizning korxonamiz jami hisobda 400 kvadrat kunlik ishlab chiqarish ob'yemimiz. Bir kunda Gold Evra fasad 400 kvadrat chiqaradi. 400 kvadrat chiqaradi. Albatta. Aka shogird o'rganaman deydigan odam ko'p. Bizni vohadan ko'p kuzatishadi. Toshkent vohadan. Agar kelib o'rganaman desa, necha kunda o'rgatib qo'yiladi? Qanaqa uslubiyalar bo'ladi? Endi birinchi o'rinda odamni o'ziga bog'liq bu narsa. 3 kundan 15 kungacha muhlat beramiz. O'rgana olsa o'rgana oladi. Agar yana dars davom ettiraman desa, dars ham o'rganib ketsa bo'laveradi. Dars ham o'rgatsa albatta. Xolos. Endi u ma'lum bir summaga kelishilsa kerak, aka. Yo'q, обучение бесплатный. Qolib olsa, обучениemiz бесплатный. Yotoq sharoit ham бесплатный. Ya'ni qaranglar, hech qanaqa pul talab qilinmaydi. Qolib xarid qilasiz. Qolib xarid qilsangiz, qolgan hamma o'zlaridan. O'rgatib qo'yish, yeb ichish, yotoqlar. Albatta. Aka, bular ham yangiliklarmi endi? Bular ham o'sha g'ishtdan. Hammasi yangi modellar, aka bular. Xo'p. Xudo xolasa, dastavkalar xizmati qanaqa aka? Xo'p, 100 kvadratdan yuqori zakas olganlar Toshkentgacha 50% yo'lkasini qoplab beramiz. Vohaga 150 kvadratdan yuqori zakaslarni 50% qoplab beramiz. Ya'ni 150 kvadratdan oshiq oladigan bo'lsa, yo'lkalar 50%. Albatta. Ya'ni qarang, 150 kvadrat hech qancha bo'lmaydi. Bitta o'zi uyda oldi fasadi ham 100 kvadrat, 150 kvadrat bo'ladi bizda. Albatta. Oddiy. Endi ko'rib turganlaringda eng arzoni 65 ming so'mdan boshlanadi, 120 ming so'mgacha. Agar menga ustasi hamma yo'q o'zlaringdan bo'lsin, shunaqa garantiyali qilib o'zlaring ustalar bitkizib ketsangiz, 210 ming so'kil bilan fasad bo'ladi. Albatta, vohalarga yo'lkira xizmatini kelishamiz shu yerga aka. Bu vodiy bo'yicha. Agar vohadan telefon qilishinglar bo'lsa, yo'lkasini o'ziga qo'shilib qoladi. Albatta. Xudo xolasa pastda nomerlarni qoldirdik. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar. Biz hozir Gold Evra fasadga kelganmiz. To'liq ma'lumot olish uchun pastda nomerlar bor. Yo bo'lsa showroomlariga kelib, bemalol o'zlari bilan ko'rishib, mahsulotni ushlab ko'rib, xarid qilsalaringlar ham bo'laveradi.